Biz uzr so'ramoqchimiz o'tgan safar gastro shouda qatnasha olmaganlardan. Sababi birinchi marta o'tkazgan gastro shouimiz kichik formatda edi. Hozirda talablarga binoan fazoda gastro shouni katta formatda o'tkazishni niyat qildik. Oshpazlik san'ati, dunyo taomlari va noodatiy taqdimotlar bir sahnada jam bo'ladigan vodiy bo'ylab eng yirik gastro-shou sizni kutmoqda. Bu yerda siz Yevropa darajasidagi oshpazlarning jonli shoularini tomosha qilasiz. Gastro-shou ixlosmandlari bilan tanishasiz va Fazo restoranda hali umuman menyuga qo'shilmagan gastro-shou uchun maxsus tayyorlanadigan taomlarni birinchilardan bo'lib tatib ko'rish imkoniga ega bo'lasiz. Cheksiz degustatsiyalar orqali yangi ta'mlarni kashf etasiz. Aktiv obunachilarimizni xursand qilish maqsadida shu videoni kommentariyasidan bir nafar g'olibimizni aniqlaymiz va gastro-shouda ishtirok etish uchun bepul bilet sovg'a qilamiz. 7 oktyabr kechki soat 8 da unutilmas oqshomda biz bilan bo'ling. Ishtirok etish uchun izohlarda plyus belgisini qoldiring va videoni birga kelishni istagan do'stlaringizga yuborishni unutmang.